talaba va o'quvchi ukamga maslahatlarim. Yosh kichkina bo'lgani uchun sallab murojaat qilaman. Endi ukam o'zi shoshib institutga kirib qo'yding. Ozgina 1 yil vaqt muddat olib, maqsadlarni aniqlab olib, o'zing xohlagan yo'nalishda, qiziqqan yo'nalishda diplom uchun emas, o'qishga kirganingda yaxshiroq bo'lardi. Kirib bo'lding, endi siqilma. O'zingni sohangda ishlashni boshla. 2-chi kursdan iloji boricha o'sha sohang bo'yicha tajriba orttir. Chunki institut bitirib borsang, hamma sandan tajriba so'raydi-da. Tajriba yo'ligini talaba bolalarga kechirishadi, abituriyentlarga kechirishmaydi. Patogogindagi nozimami, malikamini sevmay tur. Sevmay qo'ya qol. Ularga mayli yoqishga harakat qilib, macho bo'larsan, lekin ular macho bolalarga qiziqqani bilan sandagi o'zini ustida ishlaydigan bolalarga erga tegish xohlaydi ertaga baribir. Xo'p, eng qizig'i pulga qiziqma. Karakashlik qilib yoki qayerdadir ofitsiantlik qilib qaysidir magazinda ishlab qo'lingga pul tushadi, lekin u sening sohang emas. Kamroq bo'lsa ham o'zingni qiziqqan, o'zing o'qiyotgan soha bo'yicha ishla.